Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Har kuni sayyoramizda eng kutilmagan voqealar yuz beradi. Bularning ba'zilarini ilm-fan tomonidan tushuntirilishi mumkin, ba'zilarini oddiygina so'zlar bilan tushuntirilishi mumkin, ammo ba'zilari shunchaki aql-idrokdan tashqarida. Aynan bugungi dasturimiz mana shunday ajoyib voqealar haqida bo'ladi. Marhamat videoni tomosha qiling. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, Chornitamin maslasi, Chornitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan zalga chiqadiganlar uchun protein va generlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda. Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Hayotda o'zini kaktus ignolariga sanchigan har bir inson ularning qanchalik o'tkirligini biladi. Hatto sayyoramizda kimdir o'tkir kaktusni olib, uni chaynashni boshlashi mumkinligini tasavvur qilish achinarli. Ammo odamlar kaktusni hatto qo'llari bilan ushlashga qo'rqganda, tuya uni muammosiz yeydi. Ushbu videoda ko'rib turganimizdek, tuya katta tikanli kaktusni bemalol yeydi. Bu yigit esa parashyut boshqarishda juda ajoyib mahorat ko'rsatdi. U nafaqat xavfli bo'lgan tryukni yerga yaqin bo'lgan paytda amalga oshiribgina qolmay, balki mukammal tarzda lotkaga tushishga muvaffaq bo'ldi. Havo sharlari 10 kilometr balandlikka ko'tarilib, shu bilan savatchada bo'lganlar uchun bosh aylanadigan ko'rinishlarni ochib beradi. Ulkan balandliklari tufayli ko'pchilik bunday parvozlardan qo'rqishadi. Ammo aniq bu yigitdan tashqariki, u shunchaki kofe ichish uchun havo sharining tepasiga chiqib, tik turgan holda parvoz qilmoqda. Fillarni chuqur daryo bo'ylab suzib yurganini ko'rganmisiz? Sizni bilmadim-u, men birinchi marta ko'rishim. Ko'rib turganimizdek hayvonlar deyarli to'la suv ostida suzishmoqda. Faqat burnini nafas olish uchun yuzaga chiqaradi, xalos. Bu yerda esa ulkan anakonda Braziliya yo'llaridan birida yo'l harakatini butunlay to'xtatdi. Odamlar mashinalaridan chiqib, bu gigantni videoga olishayotganini ko'rishimiz mumkin. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, anakondaning uzunligi 4 metr va hajmi esa 30 kilogram bo'lgan. Ko'pchilik odamlar uydagi katta daraxtni kesish uchun mutaxassislarga, ya'ni professionallarga murojaat qilishadi. Ammo bu odam pulni tejashga va hamma narsani o'zi qilishga qaror qildi. Daraxtni ku kesishga kesdi, lekin qaysi tomonga chappa bo'lishini hisobga olmadi va oqibat daraxt uyining ustiga quladi. Ushbu videoda restoran ishchilari ajoyib yong'inli shou namoyish qilishdi, ammo ularning hech biri yong'in xavfsizligi datchiklari haqida o'ylamagan. Natijada nafaqat shou, balki mehmonlar uchun kechki ovqat ham buzilgan. Bu videoda esa omadli yo'lovchi samolyot yonidan o'tib ketayotgan bo'ronni videoga olishga muvaffaq bo'ldi. Juda ham go'zal, to'g'rimi? Florida shtatidagi poyga seriyasining bosqichida katta avariya yuz berdi. Natijada millionlab dollar yo'qotishlariga olib keldi. Umuman olganda ushbu avariyaga 20 ga yaqin mashina tushgan va yaxshiyamki bu hodisada hech kim jabrlanmagan. Navbatdagi videoda qiz o'z muxlislari bilan salomlashish uchun yugurdi. Ularning har biri qo'lini shunchalik qattiq silkitishni xohlar ediki, oldilaridagi to'siqqa hammasi osilganligi sababli to'siq bardosh bera olmay, hammasi bilan birgalikda yiqildi. Yaxshiyamki hech kim jiddiy zarar ko'rmadi.
Zamonaviy dunyoda ayollar sporti erkaklar sportidek mashhur emas. Ammo shunga qaramay ko'plab qizlar o'zlarining qobiliyatlari va mahoratlari bilan hammani hayratda qoldiradilar. Ushbu videoda Aleksandra Trusova figurni katanya bo'yicha ajoyib tryuklarini namoyish etdi. U ayollarning konkida uchish tarixida birinchi marta bitta dasturda 4 marta sakrashni amalga oshirdi va bu butun dunyoni hayratga soldi. Ushbu mushuk uzoqdan o'z o'ljasini iste'mol qilayotgan yirtqich qushni payqadi. Mushukda darhol ovchilik instinkti uyg'ondi. Yo'inki u shunchaki ulkan bir oddiy qush deb o'ylab, jimgina yirtqich tomon yo'l oldi. Endi esa qiziq joyi shuki, mushuk bu umuman oddiy qush emasligini tushunib, sekin orqaga qochishni boshlaydi va yirtqich esa hatto ko'zini pirpiratmadi va o'ljasini yeyishda davom ettirdi. Navbatdagi videoda esa ikki qirol kobraning juftlik raqsini videoga olishga muvaffaq bo'lishgan. Bu eng zaharli hamda xavfli ilonlardan biridir. Sizni bilmadim-u, lekin men albatta ularning yonida bo'lishni xohlamayman. Ushbu videoda ikkita kashfiyotchi suzuvchi aysbergga chiqmoqchi bo'lganida to'satdan u aynan ularning ustiga ag'darila boshladi. Yaxshiyamki ular mujizaviy ravishda darhol aysbergning oldidan suzib qochishga muvaffaq bo'lishdi va bu hodisada jarohat olishmadi. Bu videoda biz dunyodagi eng ekstremal sport turlaridan biri hisoblanadigan tog'da bo'lib o'tadigan velosipedlarning poygasi haqidagi chempionatni ko'ramiz. Tayyor bo'lmagan odamlar buni hech qachon takror qilmasliklari kerak, chunki bunday chempionatda qatnashish uchun nafaqat professional, balki qo'rqmas, jasur bo'lishi kerak. Sportchilar o'ta xavfli yo'llardan o'tishadiki, har yili baxtsiz hodisalar ro'y beradi, ammo bu boshqa sportchilarni adrenalin bilan kurashishga ishtirok etishini to'xtatmaydi. Siz bunday joylarda velosiped haydashni xohlarmidingiz? Albatta kommentariyada fikringizni yozib qoldirishni unutmang. Bu odam uyining oldida yovvoyi quyonlarning uyasini topdi va uning chaqaloqlariga qarashga qaror qildi. Hammamiz bilamizki, quyonlar juda yoqimtoy, lekin bu odamga omad kulib boqdi. Nimaga deysizmi? Chunki shu paytda quyonlarning onasi kelganda, ushbu ilonga hujum qilgani kabi, bu odamga ham hujum qilardi. Bugungi videoroligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Videoga like bosing, o'z fikringizni qoldiring va bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.